Assalomu alaykum kutubxona xazinasi kanalimiz a'zolari. Bugun biz sizlarga Xudoyberdi To'xtaboyevning 5 bolali yigitcha asarini o'qib eshittiramiz. 2-qism. Chaqiruv qog'ozi. Meni qishlog'imizdagi jamki o'g'il bolalar yomon ko'rishadi. Shuning uchun ham menga 5 bolali deb laqab qo'yishgan. 5 bolali deyishlariga rostdan aytsam uncha jahlim chiqmaydi. Nega desangiz, chindan ham ro'parasi 5 to'kan bor. 5 yo'ni ham o'zim katta qilganman. Opam traktorchi, urush boshlangandan buyon kechasi yu kunduzi dalada. Otam bo'lsa, bola yupatishdan hech bilmaydi. Ukalarim yig'lagudik bo'lsa, to'nini yelkasiga tashlab, sekingina guzarga jo'nab qoladi. Bolalar meni nega yomon ko'rishlarini aytsam, ular men tufayli yo opasidan, yo otasidan dakki eshitadi. Sen ahmoq, kun bo'yi ko'cha changitib o'ynaysan. Sen tengi orif bo'lsa, ukalarini ham o'ynatadi. Uy ishlarini ham tinchitadi, deb quloqlarini cho'zishadi. Bir kuni mahallamizdagi bolalar to'planib, sen ahmoqni hozir suvga pishamiz, deb o'rtaga olib qolishdi. Mayli dedim, parvoyimga ham keltirmay. 5-10 kundan buyon bet qo'limni yuvganim yo'q edi. Bahonada cho'milib olaman. Endi seni o'yinga qo'shmaymiz, deyishdi yana bolalar. Unda sizlarga bitta ham afanda aytib bermayman, deb yana boshlab kelmadim. Aytgandek, sizga gapirib bermadim shekilli, bizning qishloqni afanda qishloq deyishadi. Kattalar u yoqda tursin, men tengi, mendan kichkina bolalar ham bir-biriga afanda aytib, bir-birini qiqirlatib kuldirishni juda ham yaxshi ko'rishadi. Men hammasidan ham ko'p bilaman. Soy mahalladagi o'zim bilan birga o'qiydigan Mahmud, qibla mahalladagi Olim mahallani ham og'iz ochtirmay qo'yaman. Mana hozir ham tomda o'tirib makka upalayapman. Qiziq afandilarni o'ylab, o'zimni o'zim o'ntirib, o'zimni o'zim kuldirib o'tiribman. Xo'narida jarlik orasidagi yalanglikda bo'lsa, o'rtoqlarim ko'zimni kuydirib varrak uchirishyapti. Osmonda katta kichik varraklar shunaqangi ko'pki, biri shoh tashlab, boshqasi havolab chiroyli uchyapti. Bepoyon osmonda xuddi qush bozori bo'layotganga o'xshaydi. Yoki men ham varragimni ko'tarib, o'sha yoqqa yugurib qolsammikan? Xo'sh, makkani ertaga uqalasak nima bo'pti? Sigirning tagini buguncha tozalamasam ham bo'ladi. Sut bermaganidan keyin ha deb tozalab bermayman. Poya qirqish kerak, o'tin yorishim kerak. Uf. Qaysi birini qildim? Yo'q, men ham bir pas o'ynab kelaman. Shunday deb sekin o'rnimdan turayotgan edim. Ko'chada qo'ylarni oldiga solib haydab varragini boshi uzra avaylab ko'tarib borayotgan Akrom bilag'onga ko'zim tushib qoldi. Qarab turgan edim. Ha, oyim qiz, tomga chiqib oftob chuvoqdan ko'rpa qaviyapsanmi? Deb so'radi. O'zing oyim qizsan, bildingmi? Dedim achchig'im chiqib. Idish tovoq yuvishing yolg'onmi? Yolg'on. Kir yuvishingchi? Yolg'on. Sigir sog'ishingchi? Hozir boshingga kesak bilan tushiraman. Qo'lingga xinayu qoshingga o'sma qo'yishing ham yolg'onmi? Deb Akrom bilag'on qiqirlab kulayotgan edi. Doni qoqib olingan makka sotani otgan edim. Essizgina mo'ljalnisam noto'g'ri olib qo'ygan ekanman. Quloqining yonida zuvullab o'tib ketdi. Ikkinchisini otmoqchi bo'luvdim. Bilag'on shatilni qotib qochib qoldi. Yig'lama qiz, yig'lama, ertaga to'ying bo'ladi, deb yelkalarini uchirib o'yinga tushib, meni masxara qila boshladi. Mana shunaqa, menga hech kim berishmaydi. Uyda opalardan kalta kiyib chiqib, alamini mendan olishadi. Shoshmay turishsin hali. Ukalarim eson-omon katta bo'lib, uyga qaraydigan bo'lib qolishsin. Men ham shunaqangi o'yinqaroq bo'lib ketayki, shunaqangi qiziq o'yinlar topib o'ynayki, alam qilganlardan sochi yulinib olishsin. Hozir esa hech ham o'ynay olmayman. O'yinga berilib ketsam, uydagi ishlarim qolib ketadi. Keyin opam xafa bo'lib qolishi mumkin. Men opamni yaxshi ko'raman, juda ham yaxshi ko'raman. Hech ham xafa qilmasam, hech ham yig'latmasam deyman. Opam ham meni yaxshi ko'radi. Xayriyatam esim yo'g'ida seni tug'ib olgan ekanman. Bo'lmasa, ahvolim nima kechardi, deb erkalatgan. Ukalarim bo'lsa yosh. Sulton endigina 11-12 ga kirdi. Zulayxo 11 ga. Biz hali hammamiz ham
bir-birimizdan bir yosh farq qilamiz. Sulton Firdol ko'ngilini xushlasa eshakday ishlaydi. Xushlamasa yana o'sha eshakka o'xshab to'rt oyog'ini bir joyga tirab turaveradi. Zulayxoga o'zim aytaylab ishni kam buyuraman. Qiz bola nimjon bo'lishadi. Nimjon bo'lgandan keyin ularni ehtiyot qilish kerak deb o'ylayman. Usmon ukam xayolparast, qozon tovoq qilib o'tirib ba'zan o'choq boshida uxlab ham qolaveradi. Buning ustiga shunaqanki ozg'inki, xuddi tandirga olov yoqadigan kosovga o'xshaydi. Kun bo'yi rasm chizganini chizgan, qo'li ham ancha kelishib qolganga o'xshaydi. Shu ukamdan hammamizning ham umidimiz katta, zo'r rassom bo'ladi deb o'ylaymiz. Shuning uchun ham unga hech ish buyurmayman. Bo'sh vaqti ko'p bo'lsa, ko'p chizadi, ko'p chizsa tezroq kamolga yetadi deb o'ylayman. Endigina 5 yoshga kirgan Omon ukam bo'lsa temir qanot bo'lgan chumchuq baliga o'xshab chiqqillab ovqat so'ragan. Shunaqangi mechkayki, hatto uxlaguncha ham og'zini ochib uxlaydi. Jajji singlim Robiya endigina 2 yoshga kiryapti. Ha, 5 bolali degan ovoz eshitildi quloqimga. Bir cho'chib-chub atrofga alanglab qarasam, pastda hayitganlar turibdi. Eshagiga yantoq ortib, ustiga minib ham olibdi. Ja boshingni egib nimalar haqida o'ylayapsan? Yo yangi latifa to'qiyapsan? Ha, yangi latifa to'qiyapman, deb yolg'on gapirdim. Qani aytchi, bir bor ekan, bir yo'q ekan. Hayit kanla degan bir afandi bo'lgan ekan, deb gap boshladim. Senga o'xshab 5 ta bolasi ham bo'lganmikan? Kesatib dedi hayit kanla. Yo'q, senga o'xshab bitta urg'ochi eshagi bor ekan. Xo'sh, keyin nima bo'libdi? Keyin daladan eshagiga yantoq yuklab kelayotgan ekan, to'satdan o't chiqib alanga ichida qolibdi. Sakrab eshakdan tushib, nima deraymish degin? Xo'sh, nima deraymish? Eshagiga qarab, esing bo'lsa o'zingni suvga tashla, deb baqirarmish. Hayitkalla afandining ham o'zingga o'xshagan bemaza ekan, deb eshagini yo'rg'alatib jo'nab ketdi. Men negadir xafaroq bo'lib qoldim. Nega desangiz, shu paytda kim bilan bo'lsa ham birpas gaplashib kim kelayotgan edi. Yoki jarlik orqasidagi borib varrak uchirayotganlarga qo'shilsammikan? Yo'q, u yoqqa hech ham bormayman. Akrom bulog'onga qo'shilib boshqa bolalar ham "Oyim qiz keldi" deb meni masxara qilishadi. Undan ko'ra shu yerda tomda o'zimga o'zim latifalar aytib, o'zimni o'zim kuldirib mazza qilib o'tiraverganim yaxshi. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, bir afandi bo'lgan ekan. Qo'shnisi g'alvir so'rab chiqsa, g'alvirga suv quyib qo'yganman deb. G'alvirga ham suv quyadimi desa, bergis kelmagandan keyin hech narsa ham, hamma narsa ham quysa bo'ladi, dermish. Hamirza aka degan ovoz eshitilib qoldi ko'chadan. O'rnimdan turib qarasam, qo'ltiq tayog'iga suyanganicha kolxozimizning qorovuli To'ron amaki turibdi. O'zingga o'xshagan cho'loq oti bor edi. Ko'rinmaydi, piyoda kelganga o'xshaydi. Nima deysiz? Dedim. Uqa chalpon qayerda? So'radi qorov. Uqacha polvon kechirasiz, mening otam bo'ladi. Otam bechoraga ham xuddi menga o'xshatib ro'parasi 5 ta laqab qo'yishgan. Otang qayerda deyapman? 40 da dedim-ku. Oyingchi traktor haydayapti. Dadangga chaqiruv qog'ozi bor, tezda yetkazish kerak. Qorovul chaqiruv qog'ozini qo'ltiq tayog'ining uchiga ilib tomga uzatdi. Otamga tezda yetkazishimni qayta-qayta tayinlab, o'zi jo'nab ketdi. O'tirgan joyimda o'tirib qoldim. Juda g'alati bo'lib ketyapman. Xafamanmi, xursandmanmi, o'zim ham bilmayman. Yig'lashim kerakmi, kulishim kerakmi? Ishonsangiz, bunisini ham bilmayman. Makkani qopga solib, pastga olib tushdim-da, eshakni to'qimlab, dalaga opamning oldiga qarab choptirib ketdim.